Muhammadali keldilar shekilli. O'zim qarayman. Qara. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Santexnik chaqirganmidinglar? Ha, keling. Ha, uyda erkak kishi yo'qmi? Ko'zingizga qiz bola bo'lib ko'rinyapmanmi? Yo'q, haligi Kiring. Oddiy gapsan-yu, o'zing qilsang bo'lmaydimi? Men tushunmayman. Ha, unda qachon o'tgan? Dadam o'tmaganlar. Uzoq vaqtga xizmat safariga ketgan. Tuzatib berasizmi, amaki? Tuzatamiz hozir. Necha kundan beri bo'ladi? 3 kundan beri. Yaxshilab tuzatib bering. Mana bo'ldi. Xizmat haqi qancha bo'ldi? Yo'q, puling kerak emas. Arzimagan ish ekan. Har qanday xizmat haqqi bor. Menga bechariga qaragandek qaramang. Pulim bor. Shu yetadimi? Sizdan bitta iltimosim bor. Qanaqa? Biz bu yerga yaqinda ko'chib keldik. Dadam o'tganlarini hech kim bilmaydi. Shuni hech kimga aytmang. Nimaga? Erkaklar onamga yomon ko'z bilan qarashmasin. Xo'p. Meni kuzatib qo'yasan?